Assalomu alaykum barchaga. Bugun biz sizlar bilan Praga tortini tayyorlaymiz. Bizaga kerak bo'ladigan masalliqlar: biskvit uchun 8 ta tuxum, un, shakar, 60 gram sariyog', razrhlitel, vanilin va kakao kerak bo'ladi. Ishimizni tuxumni oqini sarig'idan ajratishdan boshlaymiz. Ehtiyotkorlik bilan ajratib olamiz. Mana tuxumni oqini ajratib oldik. Bir chimdim tuz solib, mikserda sekin oboratlardan boshlab, sekin-sekin oboratni kuchaytirib, ko'pirtirishni boshlaymiz. Mikser ko'pirtiradigan idishi ila va mikser ko'pirtiradigan venchiki ila quruq, yog'siz bo'lishi shart. Mana tuxum shunaqa qattiq ko'pik bo'lgandan keyin shakarimizni bir osh qoshiqdan solib ko'pirtirishni davom etamiz. Sakkiz osh qoshiq shakar solib ko'pirtirib oldim. Tuxumimizni oqini. Shakarlarni solib bo'lgach, shakarlari hammasi erib ketguncha mikser qilinadi. Mana shunaqa qattiq penka bo'lishi kerak. Endi tuxumimizni sarig'ini ko'pirtirib olamiz 4 osh qoshiq shakar bilan. Sarig'ini ham oppoq bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Mana ko'pirgan tuxumimizdan sarig'iga erigan 60 gram sariyog'imizdan solib aralashtirib olamiz va 8 osh qoshiq unni elakdan o'tkazib olamiz. 3 osh qoshiq kakao, 1,5 choy qoshiq razrhlitel, 1 choy qoshiq vanilin solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Qizlar, men shu yerda xato qildim. Tuxumni sarig'li massaga tuxumni oqini 2 martada bo'lib qo'shish kerak edi. Men shoshayotganim uchun birdaniga qo'shib yubordim. Sizlar bu xatoni qaytarmaysizlar degan umiddaman. Mana tayyorga qilingan qolipda sovoldim xamirimni. Endi sirop tayyorlaymiz. Krem uchun 250 g molko, 1 tuxum sarig'i va 20 gram suv solib yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Yaxshilab aralashtirib bo'lgach, gazga qo'yib, qaynash holatiga chop kelamiz. Qizlar aytib o'tganimdek, biskvitni tayyorlashda ozroq xato qildim. Tuxumni sarig'lik massaga tuxumni oqini 2ga bo'lib 2 marta aralashtirib olasizlar. Mana pishib chiqdi biskvitim. Biskvit yaxshi pishib chiqdi, lekin agar men aytganimdek qilsanglar, biskvitlar bundan ham balandroq chiqadi. Mana uz kakaoli biskvit unchalik baland chiqmaydi. Oq biskvitga qaraganda. Endi 3 bo'lakka bo'lib olaman ip yordamida. Mana ichlari zo'r pishibdi. Endi 250 gram sariyog'imizni mikser qilib olamiz. Xona haroratidagi sariyog'imizni. Oppoq bo'lguncha mikser qilib olamiz.
Bu arada siropimiz sovigan bo'lishi shart. Malakolik siropimiz xona haroratida bo'lishi shart. 3-4 soatda soviydi. Birosh qoshiqdan solib, krem qovalamiz. 2 osh qoshiq kakao solib yuboramiz. Yaxshilab aralashtirib, shokoladli krem holatiga keltiramiz. Mana kremimizdan hozir surtib olamiz. Tort yig'adigan idishimizga. Kofe damlab olganman. Hamma xohishiga qarab siroplashi mumkin. Men kofe bilan propitka qilaman. Kremni bo'lib oldim teng 3 qismga. Va orasiga surtib olaman. Ustidan ikkinchi biskvitimizni yopamiz. Uni ham propitka qilib olib. Kremimizni surtib olamiz. Oxirgi biskvitni yopib. Propitka qilib olamiz buni ham. Oxlovchilar ustiga vareniyni suvini sursa bo'ladi. Mana ustiga men krem surtyapman vareniyni o'rniga. Bizda kremlikni yaxshi ko'rishadi. O'zi aslida praga tortiga vareniy surtib, ustidan polni shokolad to'kib yuboriladi. Men 50 gram shokoladni vazelin panelda eritib olib, shunaqa qilib chiqyapman ustini. Polni to'kmadim. Xohlovchilar bemalol 100 gram shokoladli ganash qilib qoplasanglar bo'ladi tortni. Mana tortim shunaqa bo'lib chiqdi. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Juda ham mazali shokoladli tort bo'lib chiqadi. Mana orasi yumshoqqina shokolad mazasiga ega. Juda ham zo'r tort bo'lib chiqdi. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya qilishni unutmang va layk bosishni ham. Hammaga omad. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr.